Qilay unda? Bilasan. Ha? Nima qil? Bering aka, mana mikrofonni bering. Batareykani o'chib qoladi hozir. Qani, bismillahir rohmanir rohim qilib o'tirib olib duo qilamiz biz. Qani, ilohi omin. Degan paytlarimiz ko'p bo'lyapti. O'tiringlar. Kimda kim qo'lini ominga otmasa, mana qarab turibman, boshiga bit bosib ketsin. Ilohi omin. Omin. Har kim bossa bilagini, Alloh bersin tilagini. Nashavandu bangidan, er xotinni jangidan. Qurimaydigan betondan, kirmaydigan jetondan. Qarz olib bermaydigan oshnadan, turimiz yo'q mashinadan. Rossiyani qishidan, eshakni tishidan, Hasanboy Do'stmatqishdan Xudo saqlasin. O'ynaganimiz bilyard bo'lsin, yutganimiz milliard bo'lsin. Olaylik, oldirmaylik, tagida qoldirmaylik. Tinchlik, shashlik, xunon monti hamisha bo'lib turaversin. Qo'ydi bo'qidek ko'p bo'laylik, molni bo'qidek ko'p bo'laylik. O'zimni baxtimga o'zim sog' bo'lib, uylarga 200 yigit ketay. O'yinlarim yoqqan bo'lsa, men ham bitta aylanib qo'yaman. Yaxshi ko'rib pul berganlarda uydagi tovuqlari oq tuxum tiqsin. Pul bermaganlari tovuq qo'shnisini xo'rozi bilan ketib qolib qaytib kelmasin. Allohu akbar. Mana aka. Ko'rdim. Nima bo'ldi? Duo qilib oldim aka, pulga aylanaman aka endi. Bu duoing juda ajoyib ekan, ha? O'zimga u. Hey! Qayga aylanasan? Pulga.